Agar sizga 10 daqiqada tushlik yoki kechki taom tayyor bo'lsin deyishsa, ikkitagina mahsulotdan shu taomni tayyorlab ko'ring. Tayyorlanishi juda ham oson. Mazasiga esa gap bo'lishi mumkin emas. Bolalar ham maza qilib iste'mol qilishadi. Sosiska yoki kolbasani to'g'rab olasiz. Men asl barakani halol sosiskalardan har doimgidek foydalandim. O'rtacha qalinlikda to'g'rab chiqasiz. Tovaga yog' solib, sosiskani qovurib olasiz. Bitta qovurilgandan keyin tuz va har xil xohlagan ziravorlaringizni solasiz. Tomat pastasi yanada taomga chiroyli rang beradi. Xohlagan makaroningizni solib, yana 2 daqiqa qovurib, ustiga qaynagan suv quyasiz va dimlab qo'yasiz. 5-7 daqiqada taomingiz tayyor bo'ladi. Video boshida sizga 10 daqiqada tayyor bo'ladi degandim. 7-8 daqiqada tayyor bo'ldi. Taomimiz tayyor bo'ldi. Shunaqa mazali, hidlari ishtahani ochadi. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Sahifamga o'tsangiz, kunda tayyorlanishi mumkin bo'lgan retseptlarni topasiz. Aytgancha, agar ishtahangiz ochilgan bo'lsa, Robiyangiznikiga mehmonga keling.